qadrli do'stlar, yangi ochilgan bolalar o'yingohini bir tarafdan keladigan bo'lsak, Shoraxon tarafdan kelamiz. 11-sonli Abdulla Qodiriy maktabi yonida o'tgandan keyin, shu yerda o'tgandan keyin yo'ldan chap tarafdan bir tarafdan keladigan bo'lsak, O'zbekiston kolxozidan bir tarafdan kelamiz, Qo'ziportdan kelamiz, Pobeda tarafdan. Yo'ldan o'ng tarafdan o'zi ko'rinib turibdi yo'lim bo'yinda. Bemalol shu yerga bolalarimizga kelib turib, nodi bolalarimizni hordiq olishini bemalol yordam bersangiz bo'lar edi. Shu yerda bemalol hordiq ola oladi bolalarimiz.